अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया ऑस्ट्रेलिया का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। Allohning fazli marhamati bilan bugun Ahmadiyya musulmon jamoasining जलसे में Avstraliyadagi yillik jalsasi boshlanadi शामिल होने की तकरीबन va men bu yerda jalsaga taxminan 7 yildan so'ng yana ishtirok qilishga muvaffaq bo'ldim. आज से तकरीबन 123 साल पहले हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने रखी थी। यह पहला जलसा 123 yil ilgari Masih Mavud alayhissalom asos solgan. Ushbu jalsa birinchi marta tashkil qilinganida unda faqatgina 75 kishi ishtirok qilgan. कादियान में मुनक़िद हुआ। Bugungi kunga kelib jalsalar dunyodagi ko'pgina mintaqalarda, shu jumladan katta-yu kichik va boy-u kambag'al davlatlarda tashkil qilinmoqda. ये जलसे दुनिया के एक बड़े खित्ते में मुंतखब होते Alloh taolo nazdida bu jalsalar dunyoning barcha burchaklarida o'tkazilishi taqdir qilinganiga hech shak shubha yo'qdir. मुल्क भी शामिल Jumladan Masih Mavud alayhissalom bu jalsalar borasida dedilar: "Bu yig'ilishni oddiy bir yig'ilish deb o'ylamanglar. Bu ish butunlay Alloh taoloning qo'llab-quvvatlashi va islom sha'nini ulug'lash ustida barpo qilingandir. दुनिया के कोने कोने Alloh taolo bu jamoaning asosiy g'ishtini o'z qo'li bilan qo'ygan." क्योंकि Demak, dunyoda jalsalar o'tkazishdan murod faqat odamlarning yig'ilishi emas, balki ular Masih Mavud alayhissalomning sodiqliklarining dalilini ham tashkil etadi. ये वो Shuningdek, bu jalsalar Alloh taoloning quyidagicha और एलाए कलमा इस्लाम पर बुनियाद है। इस सिलसिले की बुनियादी ईंट खुदा ताला ने अपने हाथ से रखी है। va o'shalardan boshqalarga ham uni yuborgandir. जलसों के Ular hali ularga duch kelganlari yo'q kalomini ochiq oydin ro'yobga chiqish alomati ham bo'ldi. इस्लाम की Masih Mavud alayhissalom degan edilar: Alloh taolo bu jamoaning asosiy g'ishtini o'z qo'li bilan qo'ygan. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Bu shundaygina bir aytilgan so'z emas, गोई के पूरा होने balki har bir yangi kun अल्लाह ताला के bizga Allohning Masih Mavud alayhissalomni qo'llab-quvvatlashi va yordami manzaralarini ko'rsatmoqda. निशानों के साथ पूरा होने की दलील है। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के अल्फाज Ba'zi odamlar के Masih Mavud alayhissalomning sodiqliklariga dalil talab qiladilar.
agar ularning ko'zlari bog'liq bo'lmasa hamda qalblari va quloqlarida to'siq bo'lmasa, dunyoning turli burchaklarida o'tkaziladigan mana shu jalsalarning o'zigina Masih Maud alayhissalomning sodiqliklariga buyuk dalil bo'la oladi. Ya'ni bundan 123 yil ilgari kichik qishloq bo'lmish Qodiyonda o'tkazilgan jalsa va bugunda dunyoning barcha qit'alarida o'tkazilayotgan jalsalardir. Ushbu jalsa Qodiyondan minglab kilometr uzoqlikda joylashgan mana shu qit'ada ham o'tkazilmoqda va unda minglab erkak va ayol va bolalar ishtirok qilmoqdalar. Shuningdek, xuddi shu jalsa Hindistonda uzoq muddat hukm yuritgan davlatning poytaxtida ham taxminan 1 oy ilgari o'zining butun jozibasi va buyukligi bilan o'tkazildi. Hindistonda hukm yuritilgan o'sha davrda shu davlatning ba'zi mas'ullari va masihiy ruhoniylari Masih Maud alayhissalomga qarshi qalbaki ishlar ochib, u kishini mahkamaga chaqirgandilar. Ammo bugun esa shu davlatning hukumat mas'ullari va rahnamolari, hatto nasroniy ruhoniylari ham ushbu jamoaning risolasi dunyo xalqlarini birlashtirish uchun kelganligini e'tirof qilishdan boshqa choralari qolmayapti. Bu risola mehr, muhabbat, xotirjamlik va birodarlik risolasidir. Shuning uchun bu risola butun dunyoda tarqalishi shart. Xuddi shu kabi buyuk davlat bo'lmish Amerikadagi siyosiy arboblar ham bizning jalsalarimizga tashrif buyurmoqdalar yoki maktub jo'natib, unda o'zlarining haqiqiy islom risolasi haqidagi ma'lumotlarini faqatgina Ahmadiyya musulmon jamoasi orqali olganlarini e'tirof qilmoqdalar. Demak, ushbu jalsalar Ahmadiylarning ilmiy va ruhoniy taraqqiyotiga sabab bo'lganidek, boshqalarga ham islom go'zalliklarini tan oldirmoqda va Masih Maud alayhissalomning quyidagi kalomini ochiqchasiga ro'yab chiqaryapti. Alloh taolo bu jamoaning asosiy g'ishtini o'z qo'li bilan qo'ygan. Bas, bu jalsalar islomning eng oliy va ulug' din ekanligini dunyoga isbot qilishga sabab bo'lmoqda. Shuning uchun musulmon bo'lmaganlar ham Ahmadiyya musulmon jamoasi taqdim qilayotgan haqiqiy islomning go'zalliklarini bu asrda tan olmoqdalar. Bu mavzu borasida o'z mas'uliyatlarini his qilish Ahmadiylarning vazifalari emasmi? Haqiqat shuki, Ahmadiylar jalsani o'zlarining ilmiy, amaliy va ruhoniy iste'dodlarining ko'pdan ko'p ziyoda bo'lishiga sabab qilishlari uchun ularning mas'uliyatlari ham juda katta bo'ladi. इस्लाम के हकीकी पैगाम का हमें जमात अहमदिया से पता चला है। बस ये जलसे जहाँ अहमदियों के लिए इल्मी और रूहानी तरक्की का बायस बनते हैं और बनने चाहिए, वहाँ Masih Maud alayhissalom jalsaning maqsadlari ichida ishtirokchilarning taqvo va Xudodan qo'rqishda namuna bo'lishlari hamda jalsa ularda Allohdan qo'rqish hissiyotini paydo qilishini zikr qilgan edilar. Bas, qalbning muloyimligi, o'zaro muhabbat va birodarlikda boshqalarga namuna bo'linglar. Rahm shafqatda oliy misol bo'linglar va o'zlaringizda hokisorlik, shikastalik va din xizmatida shijoat paydo qilinglar. Shuningdek, Alloh taolo bilan jonli aloqa paydo qilish uchun tirishib harakat qilinglar. Jalsa kunlarida Alloh taoloning va uning bandalarining haq huquqlarini ado qilish bilan birga bay'at asnosida qilgan ahd va paymonlaringizni ham tekshiringlar. एक अहमदी की जिम्मेदारी तो इन बातों से कई गुना बढ़ जाती है कि इस जलसे में शामिल होकर अपनी इल्मी, अमली, एतकादी और रूहानी सलाहियतों को कई गुना बढ़ाने का ज़रिया बनाएं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जलसे के मकासद में बताया था कि इसमें शामिल होकर तकवा और खुदा तरसी में नमूना बनो। ये जलसा तुम्हारे अंदर खुदा ताला का खौफ पैदा करने वाला बन जाए
नरम दिली और बाहम मोहब्बत और मुआखात में दूसरों के लिए नमूना बन जाओ। भाईचारे में एक मिसाल कायम करो, इनकिसार और आजिज़ी पैदा करो। दीन की खिदमत के लिए अपने अंदर एक जोश और जज्बा पैदा करो। इस जलसे अल्लाह ताला से एक जिंदा ताल्लुक़ पैदा करने की कोशिश करो। इस जलसे के दिनों में अपने अहद बैत के जायज़े लो, जिसमें हुकूकुल्लाह के साथ Masihi Maud alayhissalom deydilar. तवज्जो देने की Diniy buyruqlarni sidqi dildan bajarmaydiganlar bilan mening ishim yo'q. कि मुझे ऐसे लोगों से क्या Demak, काम है। Ahmadiylarning ado qilishlari kerak bo'lgan ulkan vazifalari दीनी bor. अहकाम अपने सर पर नहीं उठा लेते। बस ये बहुत बड़े काम हैं एक अहमदी के करने के। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम एक बहुत बड़ा मिशन लेकर आए थे। अगर हमने आपकी बैत का हक अदा करना है और इस मिशन को पूरा करना है जो आप लेकर आए, तो फिर हमें उन तालीमात पर गौर करना होगा जो आपने हमें दी। हमें उन तमाम तवक्कुआत पर पूरा उतरने की कोशिश करनी होगी जो आपने हमसे रखी। बस हमें ये ना समझना चाहिए कि हम अहमदी हो गए हैं और मकसद पूरा हो गया। अब अहमदी होने के बाद इन बातों और इन चीज़ों Janobimiz Masihi Maud alayhissalom buyuk vazifa bilan yuborilgan edilar. ने हमसे Agar biz u kishining bayat haqlarini ado qilishni क्योंकि va u kishi bilan u kishi olib kelgan o'sha vazifani ro'yobga chiqarishni xohlasak, दिनों में ख़ास तौर पर u kishining bizga bergan ta'limotlari ustida fikr yuritmog'imiz shart. और यहाँ के प्रोग्रामों से फ़ायदा उठाकर हमें एक Shuningdek, अहमदी बनने की u kishining bizdan qilgan umidlarini ro'yobga chiqarish ham bizga vojib bo'ladi. Bayat qildik, bas maqsad amalga oshdi deb gumon qilmaylik. चंद बातों का जिक्र Zero bayatdan so'ng Masihi Maud alayhissalom bizdan kutgan ishlar रहनुमाई va amallarni izlashga bo'lgan ehtiyojimiz bor. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने Jalsaning ushbu 3 kunida jamoaviy ruhoniy muhit g'olib bo'lishi में से tufayli एक मकसद आपने jalsa dasturlarida foyda ko'rishimiz uchun xos bir tarzda sa'y-harakat qilmog'imiz kerak, तकवा क्या है। toki haqiqiy ahmadiylardan bo'laylik. आप O'zimizni hisob-kitob qilishga ehtiyojimiz bor. इसके ज़रिए से उन तमाम Endi men शैतानों का Masihi Maud alayhissalom bizdan kutgan me'yorlarga aloqador ba'zi ishlarni ushbu minbardan bayon qilib beraman. पाए हुए हैं। Jalsaning bayon qilingan g'oyalaridan biri कुव्वतें नफ्स hozir bo'lganlarning qalblarida taqvoning paydo bo'lishidir. Xo'sh, taqvo o'zi nima? नफ्स हमारा Masih alayhissalom bu xususda shunday deydilar. जो Taqvo oson va yengil ish emas. Yo'q, unday emas. के हकाम की Uning vositasida inson o'zining har bir ichki quvvatiga egalik qilib olgan shaytonlarga qarshi kurashadi. उसकी तरफ तवज्जो दिलाता Bu kuch-quvvatlarning barchasi shaytonlar bo'lib, है, दिखाता है। insonda nafsi ammora suratida bo'ladi. Nafsi ammora insonni takror yomonlikka buyurguvchi जो तुम्हें भगाता है। va Allohning buyruqlariga ijobat qilish o'rniga shayton tarqatadigan buzuq ishlarni qilishga jalb qilguvchidir. अगर इस Sizlarni har soniyada bardavom yo'ldan ozdirib turuvchi insoniy shayton mana shudir. Ya'ni insonni yo'ldan ozdiruvchi mana shu kuch-quvvatlari isloh qilinmasa, बाद इंसानों को ular uni o'ziga qul qilib नाज oladi. होता है और ये नाज ही उनको शैतान बना देता है, या यही इल्म और अकल ही शैतान बन जाता है। Ilm va aql suiiste'mol qilinganda ular shaytonga aylanadilar. Masalan, मुत्तकी का काम है, ba'zi kishilar मुत्तकी का काम o'z ilmlari va aqllari bilan ko'p faxrlanadilar. उनकी और Mana shu faxrlanish ularni shaytonga aylantiradi. Ya'ni shu ilm va aql shaytonga aylanadilar. जो खुदा ताला की तरफ से मिली है, Taqvodorning vazifasi shuki, करना होगा। boshqa quvvatlar qatori bu ilm va aqlni ham me'yoriga keltirmog'i kerak. जब ये होगा Ya'ni Alloh taolo ato qilgan quvvatlarni insof bilan o'z o'rnida ishlatish kerak.
Agar shuni uddalasa, mana shu taqvodir. Jamoamiz xos bir ravishda taqvoga katta ehtiyoji bor. Chunki ular bir shaxs bilan aloqa paydo qildilar va garchi dunyoga moyil bo'lsalar-da, bug'zu adovat, hiq va shirkning barcha turlaridan najot topmoq va barcha ofatlardan xalos bo'lmoq uchun o'zining Allohning elchisi deb da'vo qilgan kishiga bayat qildilar. Bas, bayatdan keyin ham agar pokiza o'zgarishlar paydo bo'lmasa, demak, bayat qilishdan ko'zlangan maqsad ro'yobga chiqmaydi. So'ng taqvoni sharh qilib bizga nasihat qilar ekanlar. Masih Maud alayhissalom yana bir joyda shunday deydilar: Taqvo yo'lda yurmoqlari kerak. Chunki taqvoni shariatning mohiyati deb vasf qilish mumkin. Agar shariatni bir so'z bilan qisqacha qilib aytmoqchi bo'lsak, shariatning mohiyati faqat taqvodir. Ammo taqvoning daraja va martabalari ko'pdir. Lekin inson sodiq ravishda talab qilsa va boshlang'ich bosqichlar va martabalarni bosib o'tsa, u o'zining sodiqligi sababli oliy darajalarga erishadi. Alloh taolo deydi: Alloh duoni faqat taqvodorlardangina qabul qiladi. Ya'ni Alloh taolo taqvodorlarning duolarini qabul qiladi. Bu go'yo Allohning bergan va'dasidek. U esa va'dasiga xilof qilmaydi. Alloh taolo aytganidek, Alloh va'dasiga xilof qilmaydi. Modomiki taqvo duoning qabul bo'lishiga so'zsiz shart qilingan ekan, g'aflat va zalolat holatida o'z duosi qabul bo'lishini xohlagan inson darhaqiqat ahmoq va espasdir. Shuning uchun jamoamizning vazifasi shuki, jamoaning har bir a'zosi taqvo yo'llarida yurishi kerak, toki duoning qabul bo'lish lazzati va xursandligiga hamda iymonning ziyoda bo'lishiga erishsin. So'ng Hazrat alayhissalom deydilar: Inson o'z quvvatlaridan har lahza va soniyada foydalanmoqi kerak. Inson agar o'ziga berilgan quvvatlariga vazifa bersa, u albatta vali bo'lishi mumkin. Yana dedilar: Haq gap shuki, ushbu ummat ichida katta quvvatga ega kishilar bor bo'lib, ular nur, sodiqlik va poklik ila to'ladirlar. Shuning uchun biron kishi bu quvvatlardan o'zini mahrum deb bilmasin. Xo'sh, Alloh taolo bizning bu barakatlardan mahrum ekanligimizni bildirguvchi biror ro'yxat chiqarganmi? Ya'ni faqatgina falonchi yo pistonchi kishi foyda ko'radi, bizlar esa bunga qodir emasmiz degan biror ro'yxat yo'qdir. Yana alayhissalom dedilar: Alloh taolo o'ta karamli zotdir va uning karamining chegarasi yo'qdir. Uning karamini izlovchi va so'rovchi kishi hech ham mahrum bo'lmas. Shuning uchun tunda uyg'onib Allohga duo qilishingiz va uning fazl karamini so'rashingiz kerak. Har bir namozda duo uchun ko'pgina fursatlar bor. Bu fursatlar ruku, qiyom, qa'da, sajda va ulardan boshqalarda mavjuddir. Namoz 24 soat mobaynida 5 vaqt ado qilinadi. Ya'ni bomdod, peshin, asr, shom va xufton namozlari. Agar bundan ham ziyodroq istasa, tahajjud va zuho namozlari ham bor. Ularning barchasi duo uchun bir fursatdir. So'ng alayhissalom namozdan ko'zlangan maqsad va uning mohiyati faqatgina duo ekanligini sharhlab dedilar. Namozning mohiyati va unda ko'zlangan haqiqiy maqsad faqatgina duodir. Duo esa Allohning borliqdagi qonunlariga tamoman muvofiqdir. Masalan, biz odatda ko'ramizki, bola yig'lagan va o'z iztirobini ko'rsatgan paytda onasi ham iztirobga tushadi va uni emizadi. Ana shu turdagi aloqa ilohlik va bandalik orasida ham bordir. Ya'ni Alloh va bandasi orasidagi aloqa ana shu turdan. Lekin buni hamma inson ham tushunmaydi. Bas,
inson Allohning ostonasiga yiqilib tamomiy iltijo, itoat va xokisorlik ila o'z ahvolini unga ko'rsatsa va undan hojatini so'rasa, ana shu paytda ilohiy saxovat jo'shib ketadi va shu kabi insonga rahm qilinadi. Ha, Allohning fazli marhamat suti ham yig'i va iltijoni talab qiladi. Shu sababli u uchun ko'zlar yig'lamog'i kerak. So'ng alayhissalom dedilar: ba'zi kishilar yig'i va iltijoning foydasi yo'q deb o'ylaydilar. Hozirgi asrda xudosizlik shu kabi fikrlarni yigitlar va boshqa kishilarning hamda zehnida paydo qila boshlagani kuzatilmoqda. Ba'zi kishilar yig'i va iltijoning foydasi yo'q deb o'ylaydilar. Lekin bu xato va botil tushunchadir. Shu kabi insonlar Allohning borligiga ham, uning qudrat sifatlariga ham ishonmaydilar. Agar ularda haqiqiy iymon bo'lganida bu kabi narsani aytishga jur'at qila olmas edilar. Har safar biror kishi Allohga kelib haqiqiy tavba qilganida Alloh doimo unga o'z fazli marhamatini tushiradi. Shart shuki, sodiq tavba qilsin, ya'ni inson Allohning buyruqlariga itoat qilishi shart. Allohga haqiqiy tavba qilgan har bir kishini u doimo o'z fazli marhamati bilan izzat ikrom qiladi. Fors tilida kelgan mana bu gap qandoq to'g'ri aytilgan. Bu qanday oshiqki, ma'shuqasi unga qaramaydi va ahvoliga ham boqmaydi. Ey do'stim, og'riqni sezganing zahoti tabibni albatta topgaysan. Bas, agar alaming bo'lsa, Alloh seni davolash uchun mavjuddir. So'ng Hazrat alayhissalom dedilar: Alloh taolo sizlar unga pokiza qalb bilan kelishingizni yoqtiradi. Shart shuki, o'zlaringizni ana shu ishlarga muvofiq qilsangizlar bo'ldi. Bas, o'zlaringizda Allohning huzuriga borishga loyiq qiladigan haqiqiy o'zgarish paydo qilinglar. To'g'ri so'z va haqiqat ila aytamanki, Allohning g'aroyib qudratlari bor. Shuningdek, uning fazli marhamati va barokatlarining nihoyasi yo'qdir. Lekin uni ko'rish va muhabbatiga erishmoq uchun muhabbat ko'zini paydo qilmoq kerak. Bas agar Allohga nisbatan sodiq muhabbat mavjud bo'lsa, Alloh ko'pgina duolarni ijobat qiladi va yordamlar ato qiladi. So'ng alayhissalom hokisorlikka e'tiboran qaratgan holda deydilar: taqvo ahliga o'z hayotini hokisorlik va tavozi ila o'tashlari shart qilingan. Bu taqvoning bir sho'basidir. G'azabni o'rinsiz ishlatishga qarshi kurashmog'imiz kerak. G'azabdan tiyilish oriflar va siddiqlarning ham o'tashlari kerak bo'lgan eng oxirgi va og'ir bosqichdir. Kibr va o'zidan faxrlanish g'azabdan kelib chiqadi. Shuningdek, g'azab ham ahyonda kibrdan kelib chiqadi. Chunki g'azab inson o'zini boshqadan ustun tutganda kelib chiqadi. Mening jamoamning a'zolari kibrlanishlarini va bir-birlarini pastga urishlarini yoqtirmayman. Shuningdek, ular bir-birlaridan o'zlarini yuqori tutishlari yoki ba'zilarini o'zlaridan past tutishlarini ham yoqtirmayman. मैं नहीं चाहता कि मेरी जमात वाले आपस में एक दूसरे को छोटा या बड़ा समझें. Kimning ustun yoki past ekanligini Allohgina bilguvchidir. Bu xollashning bir turi bo'lib, bunday xislat paydo bo'lgan kishigina halokatga uchrash xavfi bor. Ya'ni kishi o'z qalbida birovni past tutishni yashirgan bo'lsa, bu narsa yerga tashlangan urug' kabi o'sib, ulkan daraxtga aylanishi va insonni halok qilish xavfi bor. इसी तरह ये बढ़ेगा, हकारत बढ़ेगी, और जब ये हकारत बढ़ेगी तो इंसान को हलाक कर देगी.
फरमाया कि बाज़ Ba'zi kishilar kattalarni tamomi odob va ehtirom ila kutib oladilar, ya'ni kattalarni ulug'laydilar va ularga nisbatan yaxshi axloq namunalarini ko'rsatadilar. Lekin haqiqiy katta kishi shuki, u miskinning so'zini tavoze ila eshitib, uning so'zini hurmat qiladi va birovni xafa qiladigan, alamlantiradigan so'zlarni gapirmaydi. Alloh taolo deydi: बात मुंह पर ना लावे कि जिससे va bir-birlaringizni nomlaringizni buzib chaqirmanglar. Iymonga kelgandan keyin itoatsizlik dog'i tushishi juda katta narsadir. Va kimki tavba tazarru qilmasa, ana o'shalar zolim kimsalardir. मन लम यतुब फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून. Ya'ni odamlarga ularni jahli chiqadigan nomlar bilan xitob qilmanglar. कि तुम एक Chunki bu fosiq va fojir kishilarning fe'lidir. फुसाको फुजार Ya'ni bu amal dinni esdan chiqargan va undan uzoq bo'lgan kishilarga xosdir. जो बस शख्स किसी को चिढ़ाता है Birovning jahlini chiqargan kishi o'zi shunga mubtalo bo'lmaguncha o'lmaydi. अपने भाइयों को हकीर न समझो. Birodarlaringizni pastga urmanglar. Modomiki bir buloqdan icharkansiz, kim biladi, kimga ko'proq ichish nasib qilganini. चश्मा से Ya'ni biz barchamiz Allohning bandalarimiz va modomiki ish Allohning fazli marhamatiga bog'liq ekan, o'sha fazli marhamatlar kimga ko'proq nasib qilishini kim biladi? तो क्या पता अल्लाह Bilingki, पर ज्यादा होना. inson dunyoviy o'lchovlar bilan aziz va mukarram bo'lmaydi. Allohning nazdidagi katta kishi taqvo bilan bezangan kishidir. बड़ा वो है Alloh taolo aytganidek, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि shubhasiz oralaringizdagi eng taqvodor zotgina Alloh nazdida eng hurmatli zotdir. Albatta Alloh doimiy bilguvchi va hamisha xabardordir. फिर एक मौके पर जमात को नसीहत करते हुए So'ng alayhissalom jamoa a'zolariga nasihat qilib dedilar: Alloh taolo faqatgina solih bandalarigagina e'tibor beradi. O'z oralaringizda mehr va oqibat va birodarlikni paydo qilinglar. और इख्तिलाफ को छोड़ दो. Ixtilof va qo'pollikni tark qilinglar. Hamda hazil va masxaraning barcha turlarini butkul tashlanglar. Chunki masxaralash inson qalbini to'g'rilikdan uzoqlashtiradi va uni sarsonu sargardon qilib qo'yadi. पहुंचा देता है. O'zaro bir-biringizga hurmat ila muomala qilinglar. Har bir kishi o'z rohatidan birodarining rohatini yuqoriroq qo'yishi kerak. कि आराम को तो Alloh bilan haqiqiy sulh tuzinglar. Bu yerda biz va Alloh o'rtasida biror jang mavjud emas, balki sulhdan murod Allohning buyruqlariga itoat qilish va uning bandalarining huquqini ado qilishdir. उसके अहकामात Unga itoat qilishga qaytinglar. Allohning g'azabi yerga tushmoqda. Undan faqatgina barcha gunohlarida komil ravishda tavba qilganlargina najot topadilar. ताला का गजब जमीन पर नाजिल हो रहा है. Esda tutinglar. बचने वाले वही Agar Allohga quloq tutsangizlar va uning dinini himoya qilishda tirishib harakat qilsangizlar, tez fursatda Alloh taolo barcha qiyinchiliklarni ko'taradi va tezda najot topgaysiz. सही लगाओगे और उसके दीन की हम Ko'rmaysizlarmi? Dehqon bog'dagi begona o'tlarni yaxshi daraxtlar uchun olib tashlaydi तमाम रुकावट va bog'ni esa yaxshi hamda mevali daraxtlar bilan bezab himoya qiladi. क्या तुमने नहीं देखा Uning barcha zarar va yomonliklardan asraydi. पौधों की खातिर खेत में से नकी Ammo सारा चीजों meva bermaydigan va qurib borayotgan daraxtlarga esa e'tibor bermaydi. और अपने Ular o'tingagina yaraydilar xolos. खेतों Shu kabi sizlar ham agar Allohning nazarida sodiqlardan bo'lsangizlar, birovning sizga qarshilik qilishi sizga zarar yetkaza olmasligini esdan chiqarmanglar. जो फल न लावें और गलने और खुश्क होने लग जावें, उनकी मालिक परवाह नहीं करता कि कोई मवेशी आकर उनको खा जावे या कोई लकड़हारा उनको काट कर तनूर में डाल देवे. Ammo सो ऐसा ही agar तुम भी याद रखो. ahvollaringizni tuzatmasangizlar अल्लाह ताला के va Alloh taolo bilan sodiq ahd va paymon tuzmasangizlar, हुक्म तुम्हें तकलीफ Allohning sizga ishi yo'qdir. अपनी हालतों को Masalan, har kuni minglab qo'y echkilar so'yilmoqda, lekin hech kimning ularga rahmi kelmaydi. Lekin agar bir shaxs o'ldirilsa, qanchalik tergov va savol-javoblar bo'ladi. Ya'ni bir inson o'ldirilganda qonun ishga tushib qotilni izlaydi va jazolaydi. Ammo minglab hayvonlar so'yilsa-da, ularga hech kim shafqat qilmaydi. इंसान एक Bas, आदमी मारा जाता है agar o'zingizni foydasiz kishiga aylantirsangiz va e'tiborsiz bo'lsangiz, sizlar ham
o'shanday muomalaga yo'liqasiz. दरिंदों की मानद बेकार Biror ofat yo musibat sizga tushishga jur'at qilmasligi uchun Allohning do'stlaridan bo'lishingiz kerak. चाहिए कि तुम खुदा के अजीजों में शामिल हो जाओ ताकि किसी वबा को या Zero आफत को yer yuzida biror narsa Allohning iznisiz sodir bo'lmaydi. कोई बात अल्लाह Bas ताला की इजाजत के oralaringizdan barcha turdagi husumat, nafrat va adovatlarni ko'taringlar. जोश Chunki past ishlardan yuz o'girib, buyuk ishlar bilan shug'ullanish vaqtingiz keldi. बातों से एराज कर Mana shu mening vasiyatimdir. और अजीम Shuni doimo esda tutingki, dag'allik va zo'rlikni umuman ishlatmanglar. Balki har bir kishiga muloyimlik, xotirjamlik va lutf ila tushuntiringlar. के नरमी और आहिस्तगी और खुल्क से हर एक को समझाओ So'ng alayhissalom jamoa a'zolarini axloq bobida taraqqiy topishiga e'tiborlarini jalb qilib deydilar. को अखलाकी तरक्की की Jamoamiz a'zolari axloqda peshqadam bo'lmoqlari vojibdir. ने फरमाया कि बस हमारी Chunki जमात को मुनासिब martabani saqlab turish izzat ikromdan ustundir. Bilib qo'yinglar, ularga birov qo'pol muomala qilsa, ular imkon qadar muloyimlik va lutf ila javob qaytarsinlar. वो याद रख Bunda hatto intiqom uchun bo'lsa ham dag'allik va zo'rlashga qo'l urmasinlar. नरमी Mana shu narsa bugungi kunda odamlarga o'rgatishimiz kerak bo'lgan darsdir. भी न पढ़ने दें Dunyoda tinchlik va xotirjamlikni o'rnatishning uslubi shu ekanligini ularga xabar berishimiz kerak. दुनिया में Lekin bundan avval bizning o'zimiz shunga namuna bo'laylik. लेकिन हमारे अमली नमूने भी ऐसे Masih Maud alayhissalom davom etib dedilar: इंसान में नफ्स Ma'lumki, insonda nafs bor va u 3 turlidir. हमारा Nafsi ammora, nafsi lavvoma va nafsi mutmainna. बात और बेजा जो Nafsi ammora holatida inson o'zining qalbaki hissiyotlari va nafratlarini boshqara olmaydi. और Ana shunda u chegarani buzib, axloq martabasidan chiqib ketadi. Lekin nafsi lavvoma holatida ularni boshqara oladi. Nafsi lavvomadan murod shunday ruhiy holatki, inson nafsi yomonliklar sodir qilgani uchun sohibini takror malomat qiladi. आया तो घर वालों Shu munosabatda Sa'diyning Bo'ston kitobida kelgan hikoyani esladim. Unda aytilishicha, bir it solih bir kishini qopadi. U kishi uyga kelib oilasiga o'zini it qopganini aytadi. Shunda kichkina begunoh qizchasi: "Nega uni siz qopmadingiz?" deb so'raydi. Shunda u kishi: कि जब कोई "Ey qizcham, inson itning amalini qilishi mumkin emas" deydi. Inson ham ana shunday yo'l tutmog'i kerak. नहीं तो वही Ya'ni agar birov uni haqoratlasa, mo'min kishi undan yuz o'girishi kerak. Aks holda unga yuqorida zikr qilingan it misoli qo'llaniladi. Allohga yaqin kishilar qattiq ozorlarga uchradilar, lekin ularga doimo johillardan yuz o'gir deb buyurildi. इंसान कामिल Eng komil inson, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam juda qattiq ozorlarga uchradilar. U kishini haqoratladilar शोखियां की गई va u kishiga yomonliklar qilishdi. के मुजस्सम Lekin bunga javoban buyuk axloq egasi nima qildilar? के लिए दुआ की Faqatgina o'shalar haqlariga duoyi xayr qildilar. कि जाहिलों से एराज करेगा Alloh taolo u kishiga: "Agar johillardan yuz o'girsang, sening hayoting va sharafingni saqlab qolamiz. O'sha omi odamlar sening hayoting va sharafingga biron bir zarar yetkaza olmaydilar" deb va'da berdi. ला सके और खुद ही जलील ख्वार होकर आपके कदमों पर Aynan shunday ham bo'ldi. Ular Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sharaflariga hech bir zarar yetkaza olmadilar. Balki u kishining oyoqlariga xor holatda yiqildilar yoki u kishining ko'z o'nglarida halok bo'ldilar. बात है अगर कोई जाहिल या Qisqasi, nafsi lavvomaning sifati mana shudir. Ya'ni bunday holatda inson o'zini isloh qila oladi. Kundalik hayotimizda kuzatiladigan narsa shuki, bironta johil yo bezori birovni haqoratlasa yoki unga nisbatan noloyiq tasarruf qilsa, o'sha kishidan yuz o'girishingiz miqdoricha o'z obro'yingizni saqlab qolasiz va o'sha kishiga javob qaytarish miqdoricha o'zingizga zarar yoki xorlik yetkaza olasiz. वो दुनिया में Nafsi mutmainna holatida esa inson yaxshiliklar va ezguliklar qilishga qodir bo'ladi. नहीं होता Hamda dunyodan va Allohdan boshqa hamma narsadan uziladi. वहाँ का आसमान और जमीन और होती है O'zi dunyoda bo'ladi va dunyo ahli bilan muomala qiladi-yu, haqiqatda esa dunyodan uzilgan bo'ladi. लाए थे
ana shu holatda u butunlay boshqa dunyoda yashayotgan bo'ladi. अपने नफ्स पर काबू रखने वाला हो, U dunyoning osmoni va yeri butunlay boshqacha bo'ladi. ताल्लुकात में मोहब्बत और प्यार में Masih Maud alayhissalom ana shu yer va osmonni paydo qilish uchun yuborilgan edilar. Bas agar jamoa a'zolarining har biri o'z nafsiga egalik qilsa, o'zaro aloqalarimizda mehr va muhabbatimiz va shafqatimiz ziyoda bo'ladi. Hamda qarshimizda da'vatni yetkazishning ham bir necha yo'llari ochiladi. और ये सब बातें Lekin men butun afsuslar bilan aytamanki, ba'zi kishilar bir-birlari bilan o'ta mayda ishlar sababli ham janjallashadilar. पार्किंग में गए, लड़ाइयाँ हो गई, Ushbu janjallar jalsa kunlarida ham sodir bo'ladi. या कारोबारी Bunday ishlar jalsaning pokizaligiga dog' tushiradi. का जो तकद्दुस था और जो माहौल Bu yerda ham menga shikoyatlar yetib keldiki, ba'zi kishilar mashinalar turadigan joyga chiqib o'zaro janjallashganlar. Bunga sabab oralaridagi eski oilaviy husumatlar yoki o'zaro tijoratlari bo'lgan ekan. Qisqasi, shu sababli janjallashib qolibdilar va bu bilan jalsaning pokizaligiga dog' tushirganlar va uning muhitini buzganlar. पुराने Ular bu yerdan chiqishlari yo'q. Nima uchun kelganliklarini va ketishdan oldin nima qilganliklarini esdan chiqaradilar. पहले से बढ़कर करो, दूसरों से बढ़कर करो, इसकी बहुत ज्यादा तलकीन फरमाई गई। Shuni doimo esda saqlamoqimiz kerakki, Masih Maud alayhissalomning begonalar bilan to'qnashganda sabr va matonat qilmoq borasida taqdim qilgan nasihatlari faqat boshqalar bilan cheklanib qolmaydi. आप Balki Qur'oni Karim deydi, करते हैं, o'zaro bir-birlariga nisbatan juda rahm shafqatlidirlar. Ya'ni mehr va muhabbat va shafqatni o'z oralaringizda ham tarqatmog'ingiz va shu ishda peshqadam bo'lmog'ingiz kerak. वजाइलुल्लज़ीना तबऊका फ़ौक़ल्लज़ीना कफ़रू इला यौमिल क़ियामत। Bu amalda boshqalardan o'zib ketishingiz kerak. Ko'rinib turibdiki, पैदा होने वाले इब्न bu nasihat juda ta'kid qilingandir. Shuning uchun o'zimizni mana shu jihatdan ham hisob-kitob qilishimiz kerak. Masih Maud alayhissalomning jamoasiga qo'shilgandan keyin u kishining ta'limotlariga amal qilguvchilarga u kishi quyidagicha xushxabar berganlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda deganki, कि जो मेरे साथ सच va senga ergashganlarni qiyomat kunigacha kufr qilgan kimsalardan ustun qilguvchiman. चाहते हैं, Bu xotirjamlik olib kelguvchi va'dadir. Bu va'da Nosirada tug'ilgan Maryam o'g'liga, ya'ni Iso alayhissalomga berilgan edi. Lekin sizlarga xushxabar beramanki, अल्लाह ताला Alloh taolo की सच्ची कदर menga ham shu bashorat ila xitob qildi. Zero men Masih ibn Maryam ismini ko'tarib keldim. और दिल से सुन Bas, endi fikr qilingki, ushbu buyuk va'daning barakatlariga merosxo'r bo'lishni xohlaydigan va shu vaqtning o'zida fisq va fujur ichida yashashi sababli nafslari nafsi ammora bosqichida qolayotgan qavm menga ergashuvlaridan hisoblanadilarmi? ने मुझे भी इस बरगुज़ीदा इंसान Yo'q. कामिल की ज़ात तक पहुंचाया है, Va yana biri bor yo'q. ताकत Allohning bu va'dasini तक लेकर आया, haqiqiy qadrlaydiganlar va mening kalomimni qissa va afsonalar मेरी ही ज़ात तक qabilidan hisoblamaydiganlar eshitsinlar करना था, va anglasinlar. ना इसकी Mana men ikkinchi bor ularga xitob qilib aytamanki, बस नहीं होती। ularning men bilan tuzgan aloqalari oddiy aloqa emas, balki u juda buyuk aloqadir. और खुद खुदा ताला की बरगुज़ीदा ज़ात Chunki तक पहुंच जाता bu aloqa faqat menga tegishli emas, balki uning ta'siri meni dunyoga haqiqat va sodiqlik ruhi bilan kelgan komil insonga bog'lagan Alloh taologa yetadi. Balki men sizga aytamanki, agar bu aloqaning ta'siri mening o'zim bilan cheklanib qolganida edi, men mutlaqo g'am chekmasdim. Lekin uning ta'siri faqat men bilan cheklanib qolmasdan, balki uning ta'siri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga va zot ilohiyning o'ziga yetadi. Modomiki ish shunday ekan, eshitinglar va anglab olinglar. Agar और मैं कुछ नहीं कहता, ana shu xushxabardan nasiba olishni istasangizlar va o'sha bashoratga tegishli bo'lishni orzu qilsangizlar, hamda ushbu buyuk yutuqqa, ya'ni kofirlar ustidan g'olib bo'lib qolishga tashna bo'lsangizlar, sizlarga aytadigan gapim faqat shuki, इकरार के बाद ushbu yutuqqa toki nafsi lavvoma bosqichidan nafsi mutmainna bosqichiga o'tmasangiz erisha olmaysizlar.
Sizlar Alloh taolo tomonidan yuborilgan shaxs bilan bog'landingiz deb so'zimga qo'shimcha qilmoqchi emasman. Bas, aytilgan gapni qalb qulog'i bilan eshiting va unga amal qilishga tirishib harakat qiling. Tokim iqror bo'lgach, inkor najosatiga tushishlar bilan abadiy azobni sotib olguvchilardan bo'lmang. So'ng Masih Maud alayhissalom dedilar: insonning o'zini isloh qilishini Allohdan so'rashi va shu yo'lda kuchni sarflashi bu iymon yo'lidir. Hadis-i sharifda kelganki, ishonch bilan qo'lini duoga ko'targan kishining duosini Alloh qaytarmaydi. Bas, Allohdan ishonch va to'g'ri niyat ila so'ranglar. Nasihatim shuki, kishining go'zal axloqqa mahkam yopishmog'ining misoli xuddi unga karomat ato qilinganidek. Agar biron kishi karomat sohibi bo'lishni xohlamayman deb aytsa, esda tutsinki, shayton uni aldaydi. Karomatdan murod manmanlik va maqtanchoqlik emas. Karomat ila odamlar islomning sodiqligini hamda haqiqatini bilib oladilar va hidoyat topadilar. Takror aytamanki, axloqiy karomat bilan manmanlik va maqtanchoqlikning hech aloqasi yo'q. Bu bir shaytoniy vasvasa xolos. Dunyoning turli burchaklarida millionlab odamlar bor. Ular islomni qilich kuchi yoki zo'rlash bilan qabul qilganlarmi? Yo'q. Bu so'z tamoman xatodir, balki ularni islomga jalb qilgan narsa islomning karomat quvvatidir. Karomatning turlari ko'p bo'lib, barcha sohalarda muvaffaqiyatga erishuvchi axloq karomati ham shular jumlasidandir. Ya'ni chiroyli axloqni ko'rsatsangiz, shu karomatdir. Islomni qabul qilganlar faqat solih kishilarning karomatini ko'rib undan ta'sirlanganlar. Bas, ular islomga ulug'lash nazari bilan qaradilar va qilishni ko'rmadilar. Inglizlarning kattalari ham islomning to'g'rilik ruhining kuchi shu darajadaki, odamlarni uni qabul qilishga majbur qiladi deb tan olishga majbur bo'ldilar. Demak, agar amallaringiz ta'lim asosida bo'lib, barcha gapimiz va ishimiz Qur'oni Karimga va Masih Maud alayhissalomning bizdan xohlaganiga muvofiq bo'lsa, bu narsa islom da'vatini yetkazishda eng afzal vosita bo'ladi. Bu yerda Ahmadiyat Pokistonliklarning soni oshishi bilan yoki ba'zi kishilarning bu yerga Fidji jazirasidan ko'chib kelishi bilan tarqalmaydi. Balki da'vatni mahalliy aholi orasida yetkazmog'ingiz va axloqingiz odamlarning e'tiborini jamoatga tortadigan darajada oliy bo'lmog'i kerak. Bu jalsaning eng muhim vazifalaridandir. Bas, taqvo sohasida peshqadamlik, fazilatli axloqlar namoyon qilmoq, namozlarni ado qilmoq va duoni ko'p qilish, mana shular Allohning fazli marhamati bilan jamoa a'zolariga foyda yetkazadigan ishlardir. Bu ishlar mana shu me'yorlarga yetmoq uchun harakat qiladigan har bir kishini jamoaning tantanali yurishiga qo'shadi. Shuning uchun barchangiz jalsa kunlarida o'zlaringizni hisob-kitob qilishingiz shart. Chunki har bir Ahmadiy qay darajada nasihatlarga amal qilayotganligini hamda Masih Maud alayhissalomning bizdan kutgan narsalarni qay darajada ro'yobga chiqarayotganini bilish uchun o'zlarini tekshirib turishlari kerak. Har bir Ahmadiy Masih Maud alayhissalomning bizga qilgan nasihatlariga amal qilish uchun tirishib harakat qilmoqi kerak. Toki Masih Maudning o'z jamoasi haqida qilgan duosiga merosxo'r bo'lsin. Shuningdek, sizlarni jalsada ishtirok qilishga muvaffaq qilib, shu sababli sizga yana bir bor o'zlaringizni isloh qilish fursatini bergani uchun Allohga ham shukr qilinglar. Allohning fazli marhamatidan nasiba ola olmaydiganlar esa emas, balki unga erishuvchilardan qilishi uchun Allohga duo qilinglar. Barchamizni ushbu kunlardan haqiqiy foyda olishimizga muvaffaq qilsin va Masih Maud alayhissalomning duolariga merosxo'r qilsin deb Allohga duo qilamiz. Namozdan keyin Muslih Maud roziyallohu anhuning va Ammat al-Hay xonimning qizlari hamda marhum Miyon Abdurahimning zavjasi marhuma Sohibzodi Ammat ar-Rashidga g'oyibona janoza o'qiyman. U kishi 30 sentyabr kuni
AQShning Merilend viloyatida taxminan 95 yoshda vafot qilgan. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhuma janobimiz Masih Maud alayhissalomning nabirasi, Muslih Maud roziyallohu anhuning qizi, shuningdek 3 va 4 xalifalarning singillari va mening xolam edi. U kishining birinchi xalifadan boshlab barcha xalifalar bilan qarindoshlik aloqasi bor edi. Men bilan ham mehr va muhabbat aloqasida edi. 4-xalifa meni Pokistonda jamoa boshlig'i va oliy nazoratchi qilib tayinlaganda muhabbat aloqasiga ehtirom ham qo'shildi. Ammo xilofat mansabini qabul qilganimdan so'ng bu aloqa ajoyib tus oldi. Marhuma muloyim tabiatli va juda fazilatli axloq sohibasi edi. U kishi bir tomondan Ahmadiyat qizlari Nosratul Ahmadiya majlisiga katta yaxshilik qilgan. Ahmadiyat tarixida kelishicha, Nosratul Ahmadiya majlisi 1939-yilda tashkil topgan va ustoza Maymuna xonim majlisning birinchi raisasi yoki boshqaruvchisi bo'lgan. Sohibzodi Ahmad ar-Rashid esa majlisning birinchi kotibasi bo'lgan. Ushbu majlisning ta'sis qilinishiga asosiy sababchi marhuma deydi. Diniy ta'lim olayotganimda hayolimga bir taklif keldi. Xuddi ayollarning ta'lim olishi uchun tuzilgan Lajna-i Mualloh tashkiloti bo'lgani kabi, yosh qizlarga ta'lim berish uchun ham bir tashkilot bo'lishi kerak. Shu narsani marhum Malik Sayfurrahmonning zavjasiga va marhum Hofiz Bashiruddin Ubaydullohning zavjasiga hamda kursdagi ba'zi sheriklarimga aytdim. Balki ikkinchi xalifaning roziligi bilan qizlar uchun majlis tashkil qildik va u Nosratul Ahmadiya deb nomlandi. Kunlardan bir kuni ushbu majlisning yig'ilishi chaqirildi va o'sha yerda ikkinchi xalifa o'tdilar. Shunda u kishi, "Yo'q, ish bu tarzda bo'lmasligi kerak" dedilar. So'ng ushbu majlisni ta'sis qilish uchun uning muallimlarining taklifi bilan rasmiy rozilik olindi. Ikkinchi xalifa bu majlisga Nosratul Ahmadiya deb nom berdi va shu bilan ushbu tashkilot ta'sis qilindi. Marhumani eslagan har bir kishi u kishining sodda tabiatli ekanligi va kambag'allarga ko'p yaxshilik qilganligini aytadilar. Xos bir shaklda mehmondo'st edi. Zero jalsa kunlarida uyining hammasini mehmonlarga taqdim qilardi. Shu asnoda uydagilar omborxonada yotishardi. Ba'zi paytlarda omborxona ham oila a'zolariga torlik qilib qolganini ko'rganman. Ana shunday mehmonlar uyda va uy egalari uydan tashqarida qurilgan chodirda yashar edilar. Marhuma mehmonlarga ko'p xizmat qilardi. Mana shu kambag'al va boylarni baravar ravishda qamrab olgan o'ziga xos xislat edi. Kambag'allarga juda ko'p e'tibor berar edi va barcha bilan ochiq chehrada muomala qilar edi. Bir necha kambag'allarning bolalarini tarbiyaladi. O'sha bolalar deydilarki, u kishi ular bilan xuddi o'z bolalaridek muomala qilar edi. Ularga ta'lim berish uchun ularni yaxshi madrasalarga topshirdi. Uyda ular bilan yaxshi muomala qildi. Ularga yaxshi liboslar kiydirdi va taomlariga ham doimo e'tibor berdi. Ko'pgina yetim qizlarni turmushga chiqardi. Qisqasi, kambag'allarga u kishidek yaxshilik qiluvchilar juda ham kam topiladi. Har safar o'z uyida biror yetim yoki kambag'alni tarbiyalash mas'uliyatini olarkan, unga xuddi o'z bolalaridek muomala qilardi. Alloh taolo u kishining darajalarini ko'tarsin va mag'firat qilsin deb Allohga duo qilamiz. Marhuma o'zidan keyin 3 qiz va doktor Zahriddin Mansur Ahmad ismli o'g'il qoldi. Ularning barchalari Amerikada yashaydilar. Bolalarni o'z Alhamdulillah
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر